O'sha aytgan iPhone 15-ni oldingmi? Ha, oldim. Lekin men ololmayman. Bilasan-ku, sharoitimiz yo'q. Onam bechora ijaraga mashina olib taksichilik qiladilar. Bu yoqda ro'zg'or. Bu yoqda esa mashinani ijarasi. Sevinch, o'zi bilasan. Qiynalib turganingni faqat men bilaman. O'tgan kuni o'qishga kelmaganingda kursdoshlarimiz o'z yo'lini ko'z yo'q qilib, Sevinchning tug'ilgan kuni qachon? Hech bo'lmaganda kursdoshlar hammamiz pul yig'ib telefon olib beramiz. A shu pulni baribir ko'chadagi gadoylarga ham beramiz ko'p deb aytishdi. Shuni eshitib, meni jahlim chiqib ketdi. Hozir nima ko'p? Kreditga telefon beradigan do'konlar ko'p. Yana ham o'zing bilasan. Oying bilan bir gaplashib ko'r. Ha, gaplashib ko'rarman. Bo'pti, mayli, gaplashamiz. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Sevinch, namuncha telefoningni band qilasan? Telefonni band qilganingdan ko'ra, uyni ishlarini qilib o'tirsang bo'lmaydimi? Tinchlikmi? Nima gap, oyi? Uyda nima bor, nima yo'q, shuni so'ramoqchi edim sendan. Bilasiz, oyi, ro'zg'orimizda hech narsa qolmaganligini. Yana mendan so'raysiz-a? Bugun bozorlik qilib kelaman degandingiz-ku? Qilmadingizmi? Yo'q. Bugun mashinamni remontga olib kirgandim. Ishlagan pullarim hammasi remontga ketdi. Ha, bo'lmasa bugun ham kartoshka yeymiz ekanda. Ha, nima ham qilardik? Boshqa ilojimiz yo'q-ku. Bo'lmasam, sen kartoshka qaynatib bor. Juda ham qornim ochib ketdi. Xo'p. Ovqating tayyor bo'lib qoldimi? Ha, tayyor bo'lib qoldi. Ha, demak, kelin suzib olib kelib qoladi. O'g'ling qayerda, ko'rinmaydimi? Ha, uxlayotuvdi. Charchagan bo'lsa mayli. Damin olsin. Onasi. Men tortmaga 50 ming dollar qo'yib qo'ydim. O'shani bir hech kim ko'zi tushmaydigan banaroq joyga yashirib qo'ygan. Xo'p. Nega unaqa deyapsiz? Tinchlikmi? Onasi. Meni yoshligim judayam qiyinchilik bilan o'tgan. Otamdan yirtib qolganmiz. Onam bechora bilan uyma-uy, ijarama-ijara sarson bo'lganmiz. Amakim esa bizni uydan haydab chiqarganlar. O'shanda aytgandim. Pulim ko'payib, boy bo'lib ketsam, uyi yo'qlarga, uysiz qiynalib yurganlarga hammasiga uy olib beraman deb niyat qilganman. Allohga behisob shukrkim, mana uyimiz, joyimiz, qo'sha-qo'sha mashinamiz, pulimiz ham yetarli. Ha. Hech kimdan kam joyimiz yo'q. Ha, dadasi, yaxshi qipsiz.
Lekin shuni zap o'ylabsiz-da. Keyin shu bergan pullarimni o'zingiz xarajatlaringizga ishlatib qo'ymagina. Ha, keling, keling, keling. Ha, shu mijozlarni ko'rsam, dilim yayrab, tilim sayrab, qo'llarim harakatga tushib ketadi. Lekin sizni kayfiyatingizni ko'rib, dilim ham, tilim ham sus bo'lib qoldi. Lekin qo'llarim hali ham harakatda. Shunaqangi ilmoqli gaplarni gapirasizki, gaplaringizni mag'zini chaqib olish shunaqangi qiyin bo'lib ketadi. Lekin siz adashib tadbirkor bo'lib qolgansiz-da. Aslida siz shoir bo'lishingiz kerak edi. Opajonim, o'zingizdan jinnini yoqib olmang. Siz jinni emas. Yaxshi bir aktrisasiz. Agar taksis bo'lmaganingizda yaxshigina aktrisa bo'lardingiz. Sayyoraxon, bizni qo'limizdan aktrisalik kelmaydi. Biz bor gapni aytamiz, qo'yamiz. Men sizni tushundim. Demak, plan bajarilmagan. Yana qandaydir muammoingiz bormi? Lekin bilasizmi, opajon? Menga sizni muammoingiz qizig'i yo'q. Menga plan bo'lsa bo'ldi. Haligi bir gap bor-u, ish bilan opa singil o'z yo'liga degan. Sizni yaxshigina tadbirkor desam, yaxshigina folbinlik qobiliyatingiz bor ekani. Menga qarang opa. Indamasa, ja haddingizdan oshyapsiz. Hali qarasam, shoirga o'xshatasizmi? Hali qarasam, folbinga o'xshatasizmi? Men sizni masxaravozga o'xshatyapman. Yoqmadi gaplarim. Yoqmaydi ham. Pulni to'la qilib olib keldingizmi? Yo'q. Mashinam buzilib qoldi. Yo'lda qolib ketdim. Ishlagan pullarimni hammasi mashinaga ketib qoldi. Ortgani mana shu bo'ldi. Sayyoraxon, bilasiz. Har plan topshirganimda to'liq berardim. Lekin shunaqa bo'lib qoldi-da. Bir safar shu pulni olib turing. Keyingi safar to'liq qilib beraman. Ha, mayli. Mashina buzilib qoldi. Siz bor pulingizni mashinaga ishlatdingiz. Menga to'g'ri tushuntira oldingiz. Lekin siz ham meni to'g'ri tushunasiz degan umidda oylik to'lovingiz 2 baravariga oshdi. Sayyoraxon, bu nima qilganingiz? Axir shu pulni bolalarimni rizq nasibasidan qirqib bo'lsa ham to'layotgan bo'lsam, unday qilmang. Endi undan ham oshdi. Siz men bilan hazillashyapsizmi, Sayyoraxon? Agar yana bir og'iz gapirsang, 3 baravariga oshadi. Shuning uchun jimgina chiqib keta qol. Sayyoraxon, yana oshini xohlayapsizmi? Undan ko'ra chiqib ket uyimdan. Murod aka, endi o'g'limizni davolatishga pulni qayerdan topamiz? Doktorlar bilan siz gaplashyapsiz.
Nima deyapti o'zi? O'zi sog'ayib ketarmikan? Bu nima deganing? Xudo xolasi sog'ayib ketadi. Men biror bir chorasini o'ylab ko'rarman. Qayerdan bo'lsa ham pul topaman. To'liq sog'ayib ketishi uchun nech pul deyishdi? Nech pul kerak ekan? Hamma xarajatlarni hisobga olganda 305 million pul ketarkan. 305 million? Hozir shuncha pulni qayerdan topamiz? Topamiz, Aziza. Sen xavotirlanma. Kerak bo'lsa mana uyni sotamiz. Nima bo'lsa ham Nodirbek sog'ayib ketadi. Keyin bu joylarni tiklab olaveramiz. Ish qilib, siz aytganday o'g'limiz sog'ayib ketsin. Oyi, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan qizim? Ismoijon, o'zim qilardim kelganimdan keyin. Kelganingni ham bilmay qopman, jonim bolam. Sizga bitta yangiligim bor. Nima yangilik ekan? Qani aytchi, yangilik nima ekan? Bilasiz, anchadan buyon niyat qilardik. Biz haj safariga borib, ziyorat qilishni Xudodan so'rab niyat qilardik, oyijon. Mana bugun o'sha niyatimizga yetdik. Nima? Ha, rostdanmi? Bir umrlik orzuyim edi. Bu yaxshi yangilik-ku. Sir bo'lmasa, pulni qayerdan olding? Yig'ib yurgan pullarim bor edi, oyijon. Shunga dugonalarim bilan maslahatlashib, hammamiz o'z onamizni umra safariga oboramiz deb niyat qilgandik. Yaxshi-ku. Lekin qarshi bo'lmasang, shu yiqqan pullaringni umraga bormasdan o'sha pullarni qo'shnimiz Zumrat opangga bersak. Tushunmadim, oyi. Nimalar deyapsiz? Zumrat opangning sharoitini bilasan. Eri olamdan o'tgandan keyin yolg'iz o'zi qizi bilan qolgan. Hozir yolg'iz boshi bilan ijaraga mashina olgan. Bechora qizini hech kimdan kam bo'lmasin deb kontrakt bo'lsa ham institutda o'qityapti. Uyiga kirsang ro'zg'orida ham deyarli hech narsa yo'q. Qanaqa qilib ko'rib turib, bilib turib biz umraga ketamiz, bolam. Ke, oyi. Men bu pullarni kimgadir berib yuboraman deb yig'maganman, oyi. Bunga qancha vaqt ketdi? Mehnat qilib peshona terim bilan yig'dim. Nima uchun begona ayolga berib yuborishim kerak? Axir savob bo'ladi, qizim. Kayfiyatimni ham buzdingiz, oyi. Borgiz kelmasa bormang. Lekin men u ayolga pul bermayman. Qizim. Bu dunyodan hech kim bir narsa olib keta olmaydi. Faqat yaxshi qilgan amallarimiz qoladi, bolam. O'g'lim, bugun nima ishlarni qoylatib keldingiz? Yana birontasini burnini qonatib kelgan bo'lmagin tag'in. Obbo, dada. Nima? Shu paytgacha uxlamay
Men şu savollarını veriş için beni kütteyiz mi? Ben yine gerek yemez. Oğlum, bu hayat sen öyle gençelik olsan emez. Keyif safa. Ya ki köçede haklı gençini kıladığın yaştan ötkensen. Uzini yığıştırıp al. Onun bir çare uxlamasdan seni kütü ötürüptü. Sen bu sen. Haklı sen kelesen. Haklama sen kemiysen. Bu ahvalini kara. Senge şunaki terbiye bergen midim? Dada, beni kıynamayın. Ben özüm haklı gençe yaşayışki hakkım var. Ama ben sizge yaş bulamam mı? Nege beni terge uğrasız o zizden o siz? Odan bolişini haklıyman. En kamıda men de bolişini haklıyman. Men hiç kaçan siz bulalmıyman. Siz işlerinizi, siz hayatınızı. Men bu men ben. Siz hayatınız var mı? Umumən sizlerin hayatlarınız menge yokmaydı. Men şu işlerim bilen seni katta kıldım. Halal yedirip, halal kıyızıp koydum. Sen gelmesi yokmaydı bu hayat ne? Şunu ertege gepleşeylik. Başım yorulup geteydi yaptı baru. Siz gepleriz yetmeyi durgu diyorsa. Uf. Aya. Nega doktorlar tepamda turib boshlarini qimirlatib qo'yishdi? Bolam. Bu tuzalib ketadigan kasallik ekan. Sen hali sog'ayib, oyoqqa turib olsang, do'stlaring bilan avvalgidek to'p o'ynab yurasan. Oyjon. Ha, o'g'lim. Aldashni ham bilmaysiz-a. O'zingiz aytardingiz-ku. Men seni ko'zingdan yolg'on yoki rost gapirayotganingni bilaman degandingiz-ku. Men ham ko'zingizdan yolg'on gapirayotganingizni bilib qoldim. Doktorlar bo'lmaydi. Umid qilmaylar degandek imo ishora qildi-ku. Oyjon, sizdan iltimos. Meni olib qolinglar. Men o'lishni xohlamayman. Meni yashagim kelyapti. Men katta bo'lsam dadamni sizni yelkamda ko'tarib hajga oboraman. Hajga oboraman degan tillaringdan o'rgilay bolajonim. Hali sen ko'p yashaysan bolam. Sen menga ishongin, xo'pmi? Sen ham ancha katta bo'lib qolding. Ha, demak, eshigimizni sovchilar taqillatib kelishadi. Hali yoshman-ku, oyi. Ha, mayli. Shu kunlarga yetqisin, Xudoyim. Mayli, men ham bora qolay. Oyi, to'xtang. Men yangi telefon olmoqchi edim. Shunga pul kerak. Qizim, hozir sharoitimizni ko'rib turibsan-ku. Yana qanaqa telefon haqida gapiryapsan? Hali mashinani ijara pulini ham yiqqanim yo'q. Telefonga qanaqa qilib pul topaman? Bilmadim, oyi. O'qishimizda hamma qizlarning telefoni yangi. Bitta menda armisoqdan qolgan telefon. Men bu telefonni ishlatmayman.
kreditga telefon olsam nima qipti? Mashinani ijara pulini to'laganda qo'shib buni ham to'lavorasiz? O'ylab gapiryapsanmi? Yoki ustimdan kulyapsanmi? Hech qanaqa telefon olib bermayman. Mana shu qo'lingdagi telefoning ham yaxshi. Shu ham telefonmi? Oddiyligini qarang, buni ishlatmayman buni. Olib berasiz dedim, olib berasiz. Olib bermayman. Olib berasiz oyi. Olib bermayman. Agar hozir dadam bo'lganlarida aytgan narsam muhoya qilgan bo'lardilar. Qiz bolani urib bo'lmaydi. Baxtsiz bo'ladi deyishadi. Shuni bila turib menga qo'l ko'tardingiz-a? Olib bermasangiz, olib bermang. Nimalar qilib qo'ydim? O'z qizimga qo'l ko'tardim-a? Yana qancha sinovlaring bor, ey Xudoyim? Yolg'izlik faqat o'zingga yarashar ekan, Allohim. Dadasi juda ham qadriz bilinyapti. Ertalab ketaman. Kechki payt alla mahalda kelaman. Qizim bechora bitta o'zi uyda o'tiradi. Qizim, meni kechir. Opa, oldingizga bir tanishim yuborgandi. Sizni zo'rg'a topib keldim. Boshimga bir og'ir tashvish tushgan. Yordam bermasangiz bo'lmaydi, opajon. O'g'lim og'ir kasal. Zudlik bilan yuragini operatsiya qilmasak bo'lmaydi. Shu yerda bo'lsa ham mayli. Bu operatsiya chet elda qilinishi kerak ekan. Shunga menga 305 million so'm pul kerak. Meni oldimga keladiganlar hammasi pul dardida keladi. Qo'limdan kelguncha hammaga yordam beraman. Lekin sizdan eshitib, bolangizni og'irligini bilib, ha, yordam bermasdan ilojim yo'q. Ha, singlim, bu borada qonun qoidasini bilasizmi bularni? Ha, bilaman. Ha, bilsangiz yaxshi. Garov evaziga nima qo'ymoqchisiz? Bitta tilla uzugim bor. Bitta tilla ziragim bor. Singlim, nimalar deyapsiz? Olmoqchi bo'lgan summangizni qarang-ku. Garovga qo'yayotgan narsalaringizni qarang. Siz kimsiz o'zi? Ammammi qizimisiz? Yo xolammi qizimi deysiz? Men sizni umuman tanimasam. Lekin insoniylik tarafdan men sizga yordam beraman. Opajon, men shu yashab turgan uyimni sotmoqchi edim. Lekin u uyni sotib ko'chada qolib ketishim mumkin. Keyin qayerga boramiz? Boshimizda faqat shu ko'chmas mulkimiz bor xolos. Ha, singlim. Juda ham rahmimni keltirdingiz. Sotayotgan uyingizni garovga qo'ya qoling. Rahmat opajon. Boringizga shukr. Mushkulimizni oson qildingiz. Abomasam abizam bora qolaylik-a. Har bir daqiqa qarimat. Mayli, bora qolinglar. Pul bermaysizmi? Uka, nima? Siz osmondan tushganmisiz? Oldi berdi qilishimiz kerak-ku? Qanaqa oldi berdi? Nega tushunmaysiz? Ha, qisqasi, uyingizni nech pulga sotmoqchisiz? 2 xonami, 5 xonami? Ay, 2 xonali uyimiz bor. Shuni 60 mingga sotmoqchi edik. Yaxshi. Men sizlarga 30 ming beraman. Lekin uyni meni nomimga o'tkazib berasizlar. Nimalar deyapsiz, opa? Axir 30 ming dollar olyapmiz-ku.
60,000 emas. Ey, menga qarang ukam. Agar tillani kimga obarmang, yarim narxiga oladi. Shundoq ham men ham yarim narxiga olyapman-ku. Keyingi oydan agar topshirsangiz, 7,5 milliondan to'lab borasiz. Bu foizi. O'zi sizda insof bormi, opa? Yoki insof degan narsani sutga qo'shib ichib yorganmisiz? Hey bola. Qani tur, o'rningdan ko'tarilchi. Chay quyimdan. Opajon, unaq qilmang. Xo'jayinim jahl ustida shunaqa gapirib yubordi. Mayli, mayli, biz rozimiz. Hey, sizdan ko'ra ayolingiz aqlli ekan. Gapingizni qarang-ku. Darrov meni tushundi. Ha, keyin agar pul kerak bo'lsa, beraman. Faqat tilxat yozib berasiz. Keyin uyni hujjatini olib kelasizlar, meni nomimga o'tkazib berasizlar. Notariusga boramiz. Ha, keyin qo'llaringa 30 million beraman. Uyni meni nomimga o'tkazib berasizlar. Opa, sizda insoniylik degan narsa umuman qolmabdi. Hey, singlim, eringizga ayting. Agar yana bitta ortiqcha gap gapirsa, mana shu yerdan chiqarib yuboraman. Uyimdan haydab chiqaraman. Murod aka, siz tashqariga chiqib turing. O'zim hal qilaman. Oling singlim, yozing. Tilxat. Men falonchi va falonchi. Sayyora opadan shuncha pul oldim. Evaziga o'z uyimni hadya qilmoqchiman. Uyingizni nomimga o'tkazasiz-da? Oldi sotdi qilamiz. O'sha kundan beri halovatim yo'qolgan. Shu qo'shni ayol rostdan ham qiynalib yashaydi. Shu pullarni shu ayolga bersam, bu ham savob bo'ladi-ku. Onamni ham xafa qilib qo'ydim. Axir bu dunyodan hech kim hech narsa olib keta olmaydi-ku. Men onam bilan umra safariga borib ziyorat qilsam-u, yonimdagi qo'shnim och nahor o'tirsa. Yo'q. Bu pulni o'sha ayolga albatta beraman. Oyimning gaplarida jon bor. Bugunoq yetkazaman. Oyimni o'zlari beradilar. Ha, qizim. Ha, oyi. Nega xomush o'tiribsan, jon bolam? Oyi. O'sha kuni sizni xafa qilib qo'ydim, oyijon. Voy. Mayli, sizning gapingiz to'g'ri ekan. Mana shu pullarni o'sha ayolga bera qoling, oyijon. Biz umra safariga borganday bo'lamiz. O'rgilib ketay, jon bolam. Ilohim, baxting yana tiklansin. Kuyovimga insof bersin. Atgan eskisin, oyijon. O'zing olib chiqib bera qolsang bo'lmaydimi, jon bolam? Yo'q, oyijon. Men o'zim olib chiqa olmayman. Meni duo qilib qo'ysalar bo'ldi, oyijon. Faqat bugun emas.
Erta yop chiqarmana jon bolam. Xo'p bo'ladi oyijon, mayli. Bersiz bo'ldi oyijon. Tan joning sog' bo'lsin. Seni bergan Xudoyimdan o'rgilay. Shundoq qizim bora meni. O'g'ildan alosan jon bolam. Rahmat senga. Ye oqsoqol, keling, keling, keling. Uzr, sizni ham bezovta qildim. Qaysi shamol uchirdi, oqsoqol? Yaxshilik shamolimi ish qilib? Yaxshilik shamol emasda. Qodir aka, sizni juda ham yaxshi taniymiz. Mahallamizga ko'p yordamingiz tekkan. Lekin o'z oilangizda nimalar bo'layotganidan bexabar ko'rinasiz. Nimadan bexabar bo'laman? Azgina tushuntirib gapira olasizmi? Qodir aka. Labbay. Men sizni, ayolingizni, qisqasi sizni, oilangizni juda yaxshi bilaman. Balki meni gaplarimdan xafa bo'larsiz. Lekin buni aytmasam bo'lmaydi. Nima gap? Tinchlik mo'zi, oqsoqol. Sizga bitta savolim bor. Xo'sh. Ayolingiz nima ish qilishini bilasiz-a? Nega bilmas ekanman? Dugonasi bor Turkiyada. Mol jo'natib turadi. Do'konni berib qo'yganman. Shu yerda savdo-sotiq qiladi. Necha marta aytdimki shunga, uyda o'tir. Nima qilasan shuni desam, uyda o'tirib zerkaman deydi. Bir ermak deydi. Xo'p degandim shuning uchun. Xo'p. Nima bo'pti shunga? Koshki edi shunaqa bo'lsa. Tushunmadim. Ayolingiz qilib yurgan ishlar. Ey oqsoqol. Yuragimni qisib yubording to'g'ri gap. Gapning nalosini gapirsangizchi. Ayolingiz kimgadir pul. Kimgadir mashina. Va hokazo, qisqasi ayolingiz sutxo'rlik qilib yuribdi. Nima? O'limdan xabarim bor. Lekin bu gaplardan xabarim yo'q. Yo'q. Bo'lishi mumkin emas. Kimdir ayolimga tuhmat qilayotganga o'xshayapti. Ayolimning qo'lidan bunaqa ish kelmaydi. Isbotingiz bormi? Ha, bor. Mana buni eshitib ko'ring. Pulni to'liq qilib olib keldingizmi? Mashinam buzilib qoldi. Ishlagan pullarimni hammasi mashinaga ketib qoldi. Ortgani mana shu bo'ldi. Sayroxon bilasiz. Har plan topshirganimda to'liq berardim. Oylik to'lovingiz 2 baravariga oshdi. Bu nima qilganingiz? Shu pulni bolalarimni rizq nasibasidan qirqib bo'lsa ham to'layotgan bo'lsam, unday qilmang. Maras. Eshitdingiz? Ey Allohim. Menga bergan hamma sinovlaringga roziman. Meni har narsa bilan sinading. Ochlik, qashoqlik, muhtojlikni ham. Hamma zahmatingni tatib ko'rdim. Qizimga ham o'zi xohlaganday sharoit yaratib ber. O'zing yordam ber Allohim. O'zingdan o'zgaga suyanganim yo'q bu olamda. Oyi, yig'lamang, meni kechiring. Iltimos. Menga hech qanaqa yaxshi sharoit kerak emas. Siz yonimda ekanligingiz men uchun baxt, oyijon. Bilmasdan sizni dilingizni og'ritib qo'ydim. Qo'y qizim. Qaysi ona o'z farzandidan xafa bo'lar ekan? Sendan sira xafa emasman. Boringa shukr qizim. Oyi.
eshikmi? Hozir ona qizim o'zim ochaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz opa? Sog'liklaringiz yaxshimi? Voy go'zalim, yaxshimisiz? Sog'liklaringiz yaxshimi? Ko'p katta qiz bo'lib qopsan, Assalom. Keling, o'tiring. Yo'q, rahmat. Men bir rovga chiquvdim. Chiqishimdan maqsad mana shu pulni olib qo'ysiz. Oy, nega? Men nima qilibmanki bu pulni olaman? Voy. Singlis niyat qilib shu pulni yiqqan ekan. Sizga yordam bo'lsin, oling. Faqat noto'g'ri tushunmang. Men bu pullarni ola olmayman. Bu pulni oladigan ish qilganim yo'q-ku hali. Voy, singlijonim. Vaqtida rossa qilib qo'ygansiz. Yordam bergansiz. Olavering. Endi bizni gel. Niyat qilib yig'gan ekan, ola qoling. Faqat qizimni duo qilib qo'ying. Maylimi? Oling. Ilohimin. Ilohim niyatingizga yeting. Ilohim hojona bo'lib bering. Amin. Qizingiz ham o'ylagan niyatiga yetsin ilohim. Ilohim. Menga beribsiz, Alloh sizga bersin ilohim. Alloh akbar. Rahmat. Omon bo'ling. Yaxshilikda uchrashaylik. Sog' bo'ling qizim. Mayli, mayli. Bolang yaxshi ekanmi? Hozircha yaxshi deyishibdi. Lekin biror bir ayb topisha olmagan. Ha, unda nega bolang yotoq suraveradi? Bilmayman. Sizni qilib yurgan mana bu ishlaringizni kasri bolam ko'ryapti ekan. Nima? Kelini shunaqa dedi. Men nima qilibman? Gapir. Ha? Nima qilibman? Endi unga pul berasiz, bunga pul berasiz. He, pul bersam, birovga yordam beryapman. Buni nimasi yomon ekan? Ha? Oye. Mana shu qo'lingizdagi taqib yurgan tilla taqinchoqlaringiz nimani evaziga kelgan? Gapiring. Pulni foiziga kelgan bolam. Nimasi yomon buni? Kimnidir uysiz qoldirdingiz. Kimnidir esa bolasidan ajratdingiz. Hozir. Iye. Ha, yolg'onchi. Ke, dugonajon. Oy, qalaysan, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat, ha, xudoga shukur. Tuzukmisan, yolg'onchi? Oy. Ha, borib kelibsan-u? Qayerga? Voy. Umraga borib kelibsan-ku? Bizlardan oldin borib, bizdan oldin kelibsan. Nimalar deyapsan? Men borganim yo'q. Voy, nima keldiysan? Ha, Kabani oldida ko'rdim-ku seni. Oying bilan turganingni. Lekin oldinga bora olmadim. Odam juda ham ko'p edi. Keyingi safar bunaqa qilmagin, o'rtoq. Xo'p, xo'p. Mayli, yaxshi o'tir. O'tirsang bo'lardi. Yo'q, mayli, bora qolay. Yaxshi o'tirgin. Mayli. Mayli. Mayli, chiqib turgin. Xo'p, rahmat. Xo'p. Oy. Hayronman. Qanaqasiga bizni ko'rib qolgan bo'lishi mumkin? Ha. Demak, onam bilan meni ruhim borib ketdi-da. Oyi. Oyi. Ziyoratlaringiz qabul bo'lsin. Sizga o'zimni tanishtirsam. Xullas, Qodir aka,
ayolingizdan olgan pullarimni foizi bilan to'lab turdim. O'g'limni asrab qola olmadik. Keyin qarz havola qilib 15 ming dollar pul topdim. Ayolingizga aytdim, mana shu pulni olib turing. Keyin qolganini qilib beraman. Hozir yashashga uyimiz yo'q desam, uy meni nomimda. Ana, qayerga borsang bor deb oyoqlarini tirab turib oldilar. Shunga iltimos aka, menga yordam bering. O'g'lim, siz undan-da zo'r uylarga yashashga loyiqsiz. Siz men bilan yuring. Bu yigit tanidingmi? Yo'q. Qanday bilmaysan? Taniysan. Yana qanaqa taniysan? Bu yigitni, uyini bugunoq o'zining nomiga rasmiylashtirib berasan. Nega berarkanman? Uy meni nomimda, o'zi sotgan. Opa, axir foizga pul olib turgan paytimda foizi bilan qaytarib turdim-ku har oyda. Lekin xabaringiz bor. O'g'limni asrab qola olmadik. Qolgan pulni ishlab top beraman desam, uyni bermayman. Meni nomimda deb oyoq turab turib oldingiz-u. Iltimos sizdan. Hozir ayolim bilan biz qayerga boramiz? Uy joyimiz yo'q bo'lsa. O'tkazib berasanmi? Yo'q. Uy meni nomimda. O'tkazib bermayman. Shunaqami? O'g'lim, unda boshqacha ish qilamiz. Siz bugundan boshlab oila a'zolaringiz, xotiningiz olib kelingda, mana shu uyda yashay boshlang. Qanday bo'larkin, a? Voy, dadasi, nimalar deyapsiz? Yaxshi bo'ladi. Kelaveringlar, xotiningiz olib keling. Sizlarchi? Biz sizni ikki xonali uyda yashaymiz. Voy, nima deganingiz bu? Katalakda uyda qanday yashayman? Katalakda uyda 10 talab, 20 talab odam yashayapti. Voy. Senlar taltayib ketding. Yeganing oldingda, yemaganing ketingda. Bir yashab ko'rguncha qanaqa bo'larkan? Voy. O'g'lim, siz hech xavotir olmang. Bugunoq rasmiylashtirib beraman nomingizga. Rahmat, amaka. Voy, dadasi, to'xtang. Bo'pti, uyini qaytarib beraman undan ko'ra. Endi kech. Voy. Chiqib ket bu yerdan. Voy. Rahmat, amaka. Rahmat. Oilangizni asrang. Joningiz omon bo'lsin. O'g'lim, sizga rahmat.